90 yildagi domla va ota-ona. Ikki ko'paygan uch nechi bo'lgan arzilay? 7 bo'ladi. Ha? Sanlarni nechi marta o'rgatganman? Yo, men uchun o'qiysan, ha? Sal otangdir qandiki yaxshi o'qiydigan odam, ha? Sali, sal qani, qandiki qachon o'qiysan, ha? Ha? Hamma qo'shqor urasan, qishloqda hammanikini urasan. Zomalakim dada. Nimaga yig'lab o'tiribsan? Domillang urdi. Domillang urdi? Domillang ham o'zidan o'z urmagandir. Dars qilmagansan shu uchun urgan. Sani domillang odam bo'lsin deb urgan. Tushundingmi? Bu darsingni qil. Hey vel. Hozirgi domla va ota-ona. Asilbek, men sizga mana bu formulani 3 oydan beri tushuntiraman. Siz tushunolmayapsiz. Agar o'qigingiz kelmasa, meni ham o'zingizni ham qiynamang. Undan ko'ra borib uyingizdagilarga ayting, o'qimayman deb. Iltimos. Mazdoz ona vaqt kelaman. Yo'q, Asilbek, siz meni noto'g'ri tushundingiz, to'xtang. Shu domlalar urushi. Shu urush. Ana shu. Maqtaga sanmoq o'g'lim urush, ha? Nima qildi? Opa, hozir qamoqda chirtaman, tushundingmi? Qamoqda chirtaman. Opa urganim yo'q o'g'lingizda. Hozir hammasi. Sen kimsan? Tug'ib qo'ydingmi? Yo'q. Nimaga urasan? Hammasi tushuntiraman, o'tirib olay. Kerak yo'q. O'tirib olay, tushuntiraman opa. O'tirmayman. O'tir. Nimani tushuntirasan? Opajon, men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Ya'ni bizning Achang universitetimizda talabalarga kerakli hamma sharoit yaratilgan. Undan tashqari, bizning universitetda talabalarga bepul bittadan noqul sovg'a qilinadi. Opajon, bizning Achang universitetimizda darslarni Hindistondan kelgan malakali mutaxassis o'qituvchilar o'tishadi. Opajon, ko'rdingiz, bizning universitetimizda talabalar uchun shuncha sharoit yaratilgan. O'g'lingizni o'zi o'qiy olgan yo'q. Men unga to'g'ri tushuntirdim, u sizga noto'g'ri tushuntirgan. Baraka yetmoqchi. Nimaga yolg'on gapirding? Ha? O'qituvching urmagan ekan-ku. Shunday sharoitda o'qimasang, uyga borib mol bo'qasan. Yuramiz. Urmang opa, urmang. Endi kelajagingiz o'z qo'lingizda. Yoki Achariyada o'qing, yoki mana bu bolaga o'xshab mollarni boqing. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun pastdagi nomerlarga telefon qilasizlar.